Dada, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi, Xudoga shukur. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukur. Uydamisiz? Ova, uyda. Dada, man sizni yaxshi ko'raman. Xo'sh. Baxtimizga sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'l. Nimalar qilyapsan hozirda? Dars tortdim, dada. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'l. Ha, esingga tushdim. Ey, o'zim birdan. Ha. Malikaxon qayerda? Ha, uyda opasi bilan. Alo, assalomu alaykum. Ha, tinch, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, oyijon, men sizni yaxshi ko'raman. Baxtimiz har doim sog' salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Iloyim aytganingiz kelin, qizimdan qizimsan. Rahmat, oyijon. Assalomu alaykum, ona, yaxshimisiz? Ha, yonimda kelin telefon qilgan ona. Ha, o'zim telefonim zaryadga yo'q. Rahmat, ona, men sizni yaxshi ko'raman. Ilohim, baxtimda sog' bo'ling. O'zim nomerimni telefon qilaman, ona. Dada, yaxshimisiz? Dada, sizga bir gap aytmoqchi edim. Ha. Men sizni yaxshi ko'raman. Ha, men ham seni yaxshi ko'raman. Boringizga shukur. Dunyo turguncha turing. Bizning yonimizda. Seni yaxshi ko'raman. Xo'p, mayli dada. Yaxshi. Ha. Yaxshimisiz? Ha, o'zing yaxshi. Yaxshi. Dada, sizga bir gap aytmoqchi edim. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Ha. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Ha. Baxtimizda sog' bo'ling. Tamom, shumi? Ha, tinch. Yo'q, o'qishda. Nima bor ekan, shuni topgandilar. Ha, faqat Munis yaxshi ko'ramishmi sizni? Salomat. Ona, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi aylanayapsizlarmi? Ha, hozir xonaga kirdik, bachamizga bir lyuks xona berdilar, al rasmini tashlayman, jannat. Ha, onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Dadam bilan qo'sha qaringlar, bizning baxtimizga hamisha sog' salomat bo'linglar. Rahmat, qizim, bizlar ham sizlarni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Rahmat, onam, mayli. Xo'p, mayli, bacham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ona, darsdaman, qistamang. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Ilohim baxtimizda dadam bilan har doim sog'-omon bo'ling, ukam baxtiga. Sizlar baxtimizda. Hech ham yomon kun ko'rmanglar. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, hammasiga erishing dadam bilan. Xo'p, onajon, sog' bo'ling. Ona, yaxshimisiz? Sizni yaxshi ko'raman. Dadam bilan ilohim baxtimga sog' salomat bo'ling, kasal bo'lmang. Dadam bilan baxtimga sog' salomat bo'ling, kasal bo'lmang. Qari mama bobocha bo'lib yuringlar. Sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Tinchmisiz? Dadamlar yaxshilarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Bezovta qilmadimmi? Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Ha, dadamni ham, sizni ham yaxshi ko'raman. Doim boshingizda sog' bo'linglar. Rahmat. Qani Ro'saliya? Tinch bo'linglar doim. Dunyo turguncha turinglar. Rahmat qizim. Rahmat. Ha, tinchmi, qayerdasan? Ha, tinch, tinch. Ha, yaxshi. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Ha, bacham. Nima bo'lyapti? Ha, dadam bilan. Ha, o'zim. Ha, o'zim hech aytmagan ekanmisiz? Hozir ha, nimaga? Ha, o'zim. Assalom, yaxshimisiz? Uydamisiz, dada? Dada, sizni shu paytgacha hech aytmagan ekandim, sizni yaxshi ko'raman.